assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari bugun sizlarga juda ham to'yimli tez va oson tayyorlanadigan salat tayyorlashni ko'rsatib bermoqchiman buning uchun bizaga qaynatilgan tovuq go'shti va və... kartoshka savzi, tuxum va lavlagi kerak bo'ladi barcha mahsulotlar qaynatilgan bo'lishi kerak barcha mahsulotlarni qirg'ichdan chiqarib olamiz idishga qolib qo'yamiz va barcha mahsulotlarni ustma ust solishni boshlaymiz birinchi bo'lib kartoshka solamiz qoshiq yordamida preslab tekislab chiqamiz ustidan tuz sepamiz ustidan mayonez solib uni ham surib chiqamiz aynan kartoshkaga sal ko'proq mayonez solamiz mana endi ustidan tovuq go'shtini solamiz barcha mahsulotlar shunaqa qilib ustma ust terib chiqiladi har bir mahsulot ustidan tuz sepishimiz shart eng ustki qismiga qig'ichdan chiqaradigan tuxum solamiz mana salatimiz tayyor bo'ldi ushbu salatni muzlatkichda bir soat bir yarim soat qoldirib keyin dasturxonga tortsanlar bo'ladi man hozir iftorlikka tayyorlaganim uchun muzlatgichga qo'yishga vaqt bo'lmadi salatimizni ustidan ozgina qirg'ichdan chiqarilgan sir sepdim bu albatta tabga ko'ra xohlasanglar sizlar ham ozgina qirg'ichdan chiqarilgan sir sepsanglar bo'ladi keyin xohishga ko'ra yasatamiz mana salatimiz tayyor bo'ldi video yoqqan bo'lsa layk like, bosishni va albatta fikrlaringizni kommentlarda qoldirishni unutmanglar mana bunaqa shaklda kesib stolga tortsanglar ham chiroyli ko'rinadi keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar